Wafers. Barakali aksiyada barakali sovg'alar. Akfa Lighting mahsulotini xarid qiling va boriga baraka ko'rsatuvining ishtirokchisi bo'lish imkoniyatiga ega bo'ling. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Zo'rta va telekanalda boriga baraka televizion o'yini sizlarni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Demak, bugungi ko'rsatuvimizdan barcha ishtirokchilariga faqat omad tilab qolaman. Bugun kimdir nimadir yaxshi sovg'a bilan ketadi. Sababi buni ko'nglim sezib turibdi. Odatda ko'nglim sezganda yo uy yo mashina yutiladi. Bugun ham balki shunaqa bo'lar. Agar shunaqa bo'lsa, biz faqat xursand bo'lamiz. Eslatib o'taman, o'yinimiz bosh homiysi Crafers savdo belgisi, Crafers bu totli hayot, Crafers mahsulotlarini xarid qiling va promo kodni 9600 raqamiga yuborishingiz mumkin bo'ladi. Qolaversa, Aqvalayt hamda Luchem savdo belgilari ham aynan boriga baraka televizion o'yinimizning homiylari hisoblanishadi. Demak, bugun ko'rsatuvimizdagi dastlabki ishtirokchimiz Farg'ona viloyatidan tashrif buyurganlar, davon oshib kelganlar, Bunyodbek Besharqdan. Marhamat, keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Rahmat. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Alo. O'zingizni tanishtirsangiz? Xo'p, men Farg'ona viloyati Besharq tumani Lolazor ko'chasidan Ro'zmatov Bunyodman. Ma'lumotingiz oliy. Oliy. Iqtisodiyot universitetini bitirgan ekansiz. Buxgalteriya, hisob, audit. Buxgalteriya, audit, statistika yo'nalish. Ne bu yo'nalishdan ketmasdan do'konga urib ketib qoldingiz o'zingiz? Yo, o'zi bizneslar yo'lga qo'yib olish kerak edi, oldim. Ha. To'g'ri. Kichkina do'kondan boshlab biznes kodni gipermarket qilib, keyin sekin o'tiramiz. Salomat bo'ling. Siz bilan birga kimlar kelishdi Bunyodbek? Ha, men bilan birga onam, kala onam, umr yo'ldoshim, ukam, kennayim, tog'am. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Chiroyli gapirdilar. Onam, ikkala onam. Salomat bo'ling. Demak, Bunyodbek, o'zingiz do'konda o'tirib o'sha pichinningmi, shokoladnimi o'zingiz yedingizmi yo'q? Yo. Uyga olib kelgandan. Uyga olib borganda, uyda edi. Kimning raqami edi? O'zingiz raqamingizmi? O'zimniki. Ha, o'zingiz raqamingiz edi. Demak, do'koningiz asosan nimalarni savdosi bilan shug'ullanadi? Do'konni ukam yurgizdiradi, hozir o'qit, men boshqa ish qilaman. Kompyuter o'yinlarini tashkillashtirib qo'yganman. Yosh bolalarni maktabga qo'shamayasiz, zaharlayman. Yo, yo. Yo'q, maktab bolalari qachon qarasangiz o'sha kompyuter xonda bo'ladi. Etsangiz bo'lmaydimi? Mana sizga bitta fikrda tekin g'oya mana sizga. Kompyuter olib kirgan bolaga aslida kitobga qo'yib qo'yasiz-da, mana shu kitobdan 7 varoqni o'qiysan, keyin kompyuter o'ynaysan siz. Bo'ladi. Qanday kitobga o'qigani bo'ladi, boshqa. Bu fikr. Endi yo'lga qo'yamiz, xolos. Salomat bo'ling. Demak, Bunyodbek, bizga keyin ko'rsatuvimizdagi ishtirokchi tanlab berishingiz kerak bo'ladi. Xo'p. Kumushxon, telefonimizdan olib chiqsangiz. Kumushxon har doimgidek Art by Sofiya modalar uyi taqdim etgan libostalar. Xo'sh, tasodifiy raqamlar generatorini bizga taqdim etishadi va Bunyodbek yana bir omadli yurtdoshimizni aniqlab beradilar hozir, xudo xolasa. Mana shu tugmachani bosing. Ana. Nimaga ishonmadingiz sizga qo'ng'iroq qilganda? Ha, birinchi biron kishi men telefonimdan foydalanib telefon qilgan bo'lsa, hazillashyapti bo'lardi. Keyin shunaqa boriga baraka zo'rchilikdan telefon qilyapmiz deyish edi, keyin ishon. 93'li ekan. Oh. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni Zo'rta va telekanaldan boriga baraka ko'rsatuvdan bezovta qilyapmiz. Ismim Muzaffarbek. O'zingizni tanishtirsangiz. Nargis. Qo'shnilar chaqiring, qo'shnilar. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zingizni tanishtirsangiz, boriga barakada qo'ng'iroq qilyapmiz. Ismim Muzaffarbek. Men Surxondaryo viloyatidan Rahima Nargiza bo'laman. Ha, telefon siznikimi, ayangizlarnikimi? O'zimniki. Ha, ish qilyapti-mi deysizmi telefonni qo'yib? Ha, chaqaloqimga qarab
etken edim. Rahmet. Rahmet. O yüzden yakışı yürüsün mü? Uyduğun yakışı mı? Salametleriz yakışı mı? Krafirsen ne malı odayız? Ha, farklı şirinliklerden. Ha, çıkardım. Krafir dükkondan ogandık. Hoş, sizin rakamınız çıktı. Bana sizi konrağı kıldı. Korsatuğu kelas mı? Ha, boraman nasıl tutak da kokulası. Da kokulası. Demek ki sizce muharlarımız konrağı kılışadı ve kelas haftaki surat kalışık teklif etmemiz. Mayli qol. Rahmat, salomat bo'ling. Sog'. Mayli, sog' bo'ling. Ishlashdingiz. Qanday xursandchilik. Qarang. Bola boqayotgan ekanlar, telefon onajonlari ko'tardilar. Voy, Nargiz chop deb baqirdilar, yugurib keldilar. Omad sizga yor bo'lsin. Rahmat. O'qish bitirganingiz necha yil bo'ldi? 1 yil bo'ldi. 1 yil bo'ldi. Siz ixtiyoriy 3 ta tugmachani bosar ekansiz. Kumushxon keling, boshlanishiga Bunyodbek aynan mana shu 3 ta sovg'ani chiqarib yuboryaptilar. Mini pech chiqib ketdi o'yindan. Lampochka chiqib ketdi. Yaxshi. Hisobchi bo'lish yaxshi-da, hisob kitob bilan sekin. Qani? Krafirsan xos to'plam chiqib ketdi. Rahmat kattakon. Davom etamiz, Bunyodbek. Ana endi ixtiyoriy 2 ta dona tugmachani bosing. Kumushxon keling. Notebook chiqib ketdi. Akfa Midline'e voucher çıkıp gitti. Kelin ustaz, kelin ustaz. Tohta Murat Egem Azizim. İyi, yaxşı mısınız? Zafer Bey, yaxşı mısınız? Tuzum mısınız? Selamun Aleyküm, yaxşı mısınız? Hoş geldiniz, mühim Allah. Yaxşı kimsiniz? Rahman. Hoş geldiniz. Rahman. Ne mi dedin Zafer? Oynayımız dedi. Oynayımız dedi, siz ne mi dediniz? Ahir geç oynayımız dedim. Ahir geç oynayımız dediniz mi? Peki sizi okşak ahir geçe köpçülüğü oynayken de ahir de ben hocam oynayken ben. Çünkü hani siz molcellegen nasıyla çıkıp etken de oyun ben geçip etedi. Kim ben oynayacağım geri? Şunun için ben çıkıp bu da adam sonra geldiğinizi vered fakat. Doğru. Yani ben adatım bir nasıl ki çıkkanım şu oyun ki çıkkallıge bir anda soğukla eylem kılamandı. Şu kuru ketmesin için. Çünkü böyle YouTube bir 4-5 tane sen uygu abarsayız bu uyuzda bir bezeyi bulup duradı. Ben uyulengen ben dediğiz hal ben uyuda kurdum. Uyulengen bu şeyden hani demse yetmiyor diyen nasıl yeter mi? Bu çırayı böyle diyen nasıl yeter mi? O şey nasıl lan kop koysayız isteliği bulup kaladı sizge. Ben dilim değil soğukalanı yetemem. Kuşuz ki soğukalasız bu mesela oynayın burası. Ben ne aldım oynamalıyım hop. Hop, ben sizge bir de kriyoş makinesi veremem bir. Çengütküç veremem iki. O yüzge soğuk akılış için bir de mikser veremem. Yani kimle de soğuk akılmak? Ne duruyorsun kokmazdan? Ya simge soğuk akılmıyor. Sikim gibi vermişsin mi? Ya çıkan mı? Bolu veremem. Ben sizge az üç tane arsa ettim. Ben size mi etkilerim? Ya kaytarayım. Bildim. Bildiniz mi? Bana hazırca 3 tane arsa ettim. Şimdi hala çayız oynayıp görürüz. Oynayıp görürüz. Oynayıp görürüz. Oynayıp görürüz. Rahmet. Dasturumuz devam etti. Demek ki Bunyodbek anayında ihtiyar yanı 3 tane tükmeçeni basın. Kumushxon keling. Mana shu 3 ta sovg'ani ham chiqarib yuboryaptilar. Qanotchiga voucher chiqib ketdi. Yaxshi. Krafirsdan uy chiqib ketdi. Holda turasa? Holda. Dazmol chiqib ketdi. Rahmat kattakon. Aynan mana shu 3 ta sovg'a chiqib ketdi. Lekin mashina turibdi.
Menimcha, hozir To'xtamurod akamlarga aytdingizki, oxirgacha o'ynayman deysiz. Menimcha sizga hech narsa kerak emas. Shunchaki oxirgacha o'ynab, nimadir qani nima bo'lar ekan degan fikr bor. Shu. To'g'rimi? Fikr bor. Bo'ldi. Unda davom etamiz. Yana bitta tugmachani bosing ixtiyoriy. Kumushxon, keling, mana shu bitta sovg'ani ham o'yindan chiqarib yuboratlar. Mi quloqchinlari chiqib ketdi. O'qishda byudjet o'qitsin kontraktdan. Kontrakt. Kontrakt. Dilshod Mirzamurodov. Keling. Assalomu alaykum. Muzaffarga yaxshimisiz? Dilshod. Yaxshimisiz? Savollaringiz yaxshimi? Dilshod. Sizlar nima bu yigitni ko'ndirolmayapsizmi bo'lyapti? Farg'onadan yaxshi deb aytib kelishdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum mehmonlar. O'z zritillar qandaysizlar? Bugun ancha ko'payib qolibmizmi? Ha, qarsa cho'lmasangiz hech narsa yo'q-da, bo'ldimi? Men chiqib o'zimcha nimadirlar qilmoqchi edim, qarasam. Nima bo'lyapti? Sharoit zo'r deb eshitdim. Zo'r, o'shacha oxirgacha o'ynamoqchilar. Sharoit, hammaniki zo'r bo'lsa, nima oxirgacha bosamiz? Bosamiz oxirgacha. Bir o'ylab ko'rsak-chi? Mayli, o'ylab ham ko'raramiz. Farg'onaliksizlar deshmasam? Qayerdan? Beshariq. Oh, Beshariqdan. Men qarang, bo'ladigan ishni qilay. To'g'rimi, o'zi o'tgan safar chiqmaganimga ancha sovg'a berib yuboribsizlar shekilli. Mashina beraylik. Ahola, olinglar. Berib yuborayim shu mashinani. Ha, rostdan. Endi aybini aytsang, sotib aytgan molni sotadigan bo'lsa, aybini sotgan halol bo'ladi deysan. Ha, ana. Endi bu mol emas, mashinani aybini sotsang, uzr. Nima deyapman, ismini unutib qoldim. Men qara, mashinamiz motori yo'q, to'g'risi tan olish kerak. Ya, endi studiyaga motor bor, mashina kirish mumkin emas. Chunki zavod bo'ladi, tutun chiqadi. Agar olamasangiz, berib olamiz. Motor yo'q, ruli yo'q-da. Men qarang, siz boya bitta gap eshitdim, nima olsam bo'lib beraman dedingizmi? Nima yutsam bo'lib beraman dedingiz, to'g'rimi? Beshariqda qaysi mahalla turasiz? Lolazor. Nechta ko'cha bor Lolazorda? Uh! Katta mahallami? Yo'g'i Lolazor mahallasi, Namanganda Lola bor-da, to'g'rimi? Lola bor. Beshariqda Lolazor mahallasi juda katta. Qayerdan? Abdurahim aka portidan qayerqacha bor? 20 ta ko'cha bormi? Ya olay, rayonda 20 ta ko'cha yo'q. Mikrofonga gapiring, opa, gaplashaylik. Onangizmi? Avvalan bor, assalomu alaykum. Bariga baraka ko'rsatuv ishtirokchilari hamda olib boruvchilar. Beshariq shahrida endi ko'chalar juda ham ko'pda. O'sha ko'chalardan birida Beshariq shahri. Beshariq shahrini o'zida biz konsert berganmiz, borib juda xalqi bir san'at sevar xalq Beshariqda eslaysizlar borganmizda bir katta bir bilamiz, eshitganmiz, lekin ishtirok etmaganmiz. Ha, bekor kelmagan ekansiz-da. Odam shunchalik ko'payib ketdiki, oldin ilgari anu daraxtlar ustiga chiqolardi-ku, bilasizmi? Joy topa olmagandim. Mana oldi ko'chaning narigida daraxtzor bor ekan. Shu daraxtdan indiskinlarda o'tiradi, turibillardi. To'la odamda bu ya, u san'at sevar xalq juda ham. Albatta san'at sevar, chunki. Ko'changizni hammani taniysizmi? Matis. Bu amazmilar? Yo'q, qaynam, onam. Qaynangiz? Ona deng? Onam dedim-ku. Uylanganmisiz? Qaynana, yo, baribir ham. Hozir birinchi gapirganlar qaynangizmi? Siz qaynonalarsiz, a? Ha, men ham qaynamni yaxshi ko'raman. Hamma qaynona, mana siz ham qaynoyingiz ham sevgan. Albatta qaynonasini yaxshi ko'raman. Qaytar dunyoda shunaqa bo'ladi. Nima deysiz, opajon? Chunki shunday go'zal qizlarni voyaga yetkizib, o'qimishli qilib, yetkizib beramiz-ku kuyovlarga tayyor qilib. Nega yaxshi ko'rmaydi? Albatta yaxshi ko'radi-da. Majburlikdan yaxshi ko'rasiz-da. Yo, endi baribir ham endi mayli, endi gapirsa gapga, ko'chada bir nechta odam bor mana. Bitta ko'chalarning nomi nima? Gulbog'mi, Ra nomi, Beshariq ko'chasimi? Kim biladi ko'chaning nomini? Jiyan, bilasan? Olmazor ko'chasi. Olmazor ko'chasi, to'g'rimi? Mana sizni uyingiz nechinchi uy kirganda? Chapdagi mana ko'k darvoza? 75-chi nomer. 75-chi uymi? Ha, bizdan keyin yana bor. Nechta bor? 8-tami 10-ta bor. 10-ta bor. 10-ta bor. Ha, 10-ta bor. O'zida bir savob ish qiling. 10-ta. Faqat agar beraman desalar, men beraman. 20 ta xonadon deng. Hammani nomma-nom aytaman. Hoji ota, chap qo'ldagi ana yosh o'tgan ota. Tanishsan? Ha. Aldamang. Voy qarang. Bir 20 ta dasmol beray. 20 ta. Bu ko'chaga, bu sizga emas hali. Ko'chaga, qo'shinlarga. Mahallaga faqat berasiz.
Agar bir mikrofon gaytik. Agar bilmasangiz ertaga to'g'ri 50 ta lampochka qilsak-chi? Ha, to'g'rimi? 50 ta mayda lampochkadan bir 30 ta katta lampochka beraymi? Mashinda. Magazinga qo'yib qo'yaman. Kim nasib qilsa, birinchi bo'lib kirsa, o'shalarga sovg'a qilib tarqataman. Magazinim bor. Sizlarga konsertga bor. Siz borasiz. Yo'q. Beraman. Yo, beraman hamma. Lekin 20 ta dazmol olib beraman. Hamma kutib turibdi bizda. Yo, 20 ta dazmolni berdik. Yana ham beramiz, o'rtoqlar. Nonni ham ola olmayapmiz. Hech bersalar, qarab turibman. Tak. Qarasiz. Qarasiz. Yo'q. Bir xaladinik sizga. Bular siz bilan birga yashaydimi, alohida chiqib olganmi? Yo'q, men bilan birga yashaydi. Ha, chiqarib yuboring. Qachonga chiqib keldingiz, yezasiz chiqarib. Bunisini uylangunimcha, bunisi xizmatimda qiladi-da. Ha, eng katta to'ng'ish farzandingizmi? Ha, bunim kattasi, bunim bu kichkina farzandingiz. Ha, xudo xolasa buni uylantirgandangiz, bular majbur chiqib ketadi, xudo xolasa. Mayli, o'zi bitta xaladinlik yoshligi. Ha, 20 ta dazmoldan tashqari. 20 ta dazmol ko'chaga berish krafersdagilar har bir xonadonga. U ana u zivachka yopishsa ham hech narsa qilmaydi, o'zi chiqib ketadi avtomatik. Nima qilamiz? 20 ta dazmol bitta xaladinlik. O'ynaymiz. Tochnami? Tochna. Javob yomon chiqdi-yu chopara. Xo'p, yoniga bitta xaladin nima kerak? Ro'zg'orga nima kerak, opa ayting. Nasib qilgan uka. To'g'ri, yo'q. Mana sizga aytyapsiz-ku, mana siz masalan, ro'zg'orga mendan nima kerak deb so'rang, men aytaman. So'rang. Nima kerak sizga? To'rxonali uy kerak. Bizga ham juda kerak. Hamma o'ynang, jiyan. Mayli, nasib qilgan. O'ynang, kujon. Osha sovg'ani olib keting, sovg'ani olib keting. Oxirroq olaman. Yo'q, ovora ekansiz. Yeb qo'yamiz, ro'zamiz, yeb qo'yamiz, oxirroq olaman. Marhamat. Davom etamiz. İhtiyori yana 3 ta tugmachani bosing. Kumushxon keling, mana shu 3 ta sovg'ani ham o'yindan chiqarib yuboryaptilar. Smartfon chiqib ketdi. Juda ham yaxshi. Kir yuvish mashinasi chiqib ketdi. Havo sovutgich chiqib ketdi. Rahmat, kattakon. Imkoniyatingiz hozir juda ham yaxshi. Zo'r desa ham bo'ladi. Ikkita tugmachani bosing, ixtiyoriy. Ha, endi sekin o'ylashga tushdingiz, voya. Marhamat, Kumushxon. Mana shu ikkita sovg'ani ham chiqarib yuboryaptilar. Falonga voucher chiqib ketdi. Rahmat kattakon. Mikser chiqib ketdi. Huu! Bunyodbek, ixtiyoriy ikkita tugmachani bosing. Kumushxon, keling. Mana shu ikkita sovg'ani ham o'yindan chiqarib yuboryaptilar. Televizor chiqib ketdi. Elektr choynak chiqib ketdi. Yaxshi, juda yaxshi. Davom etamizmi yo chaqiraymi? Davom etamiz. Davom etamiz, bo'ldi. Bitta tugmachani bosing, ixtiyoriy. Kumushxon keling. Mana shu bitta sovg'ani ham o'yindan chiqarib yuboratdilar. Bir dona. Gaz plitasi chiqib ketdi, rahmat kattakon. Xo'sh, krafers to'plami qoldi. Multipishirgich, go'sht maydalagich, changyutgich, uy jihozlari kichik to'plami, uy jihozlari katta to'plami hamda Nexus 3 avtomobili. Ey, zo'r ketyapsiz, lekin boring. Haqiqatan ham qaynonangizni yaxshi ko'rar ekansiz. Mana qaynonangiz duo qilib o'tiribdilar. Ismlari nima, onajoningiz? Karimaxon. Karimaxon. Karim opa, haqiqatan ham kuyovingizni yaxshi ko'rar ekansiz. Qarang, ichingizda duo qilib o'tiribsiz. Albatta.
Halbuki kim kuyovini yomon ko'radi ayting? Kim mana kuyovini yomon ko'radiganlar bormi? Bormi zalda mana? To'g'rimi? Hech kim hech qachon kuyovimiz yomon demaymiz-ku. Qizimizni hurmati bor, yaxshi ko'ramiz deymiz-da, to'g'rimi? Albatta. Albatta bor. Har qanday ona o'zini farzandini baxtli bo'lishini xohlaydi. Baxtli bo'lishini xohlaydi. Endi kuyov bola gap bunda. Demak, o'q mana kamera qo'yishdimi? Ha. Assalomu alaykum. Har bir joyga bu kamera qo'yib tushganmiz, qarang. Yaxshimisizlar? Men qaranglar. Endi buni bunday qilay. Qachondir baribir yangi uyga ko'chirasiz kuyov bola, to'g'rimi? Yangi uyga xudo qolsa buni ochmaysizlar. Chunki bu mahsulot chirmaydi. Suv teksi ham ishlasa qilmaydi. Demak bitta xaladinlik, gaz plitasi 1 2 3 bo'ldi. Takrivish mashinasi mana bu. 3 yil garantimiz bor. Hozir hech kimga hech qachon 3 yil garantiya berib bo'lmaydi hech narsaga. Lekin biz bunga 3 yil beramiz. Agar svet katta kelib qolsa hech narsa qilmaydi. Faqat yonib ketadi, uncha o'chirib yana ishlatasizlar. Bir qarang. Gaz plita, muzlatgich, krivish mashinasi, havo sovutgich, xullas keyin yana nima bersam bo'lar ekan? Ro'zg'orga nima kerak? Ayting. Nima qilay? Pilisos? Qizingizni ayang, qizingiz supurmasinlar. Bo'pti, shu qaynonam hurmatlarida pilisos Bunyodbek. Qarang, butun ro'zg'orga bo'ldi. Lekin qo'shinlar nima deydi hozir? Ha, qo'shinlar dazmol nima qilamiz? Amaksiz kim bo'lasiz, shofyormiz? Tog'a, vot tog'a. Tog'a, men qarang, bunday qilay. Oho, yangi narsalar qo'shilibdimi? Demak, qaytaraman, yangi ro'zg'orga, Bunyodbek ro'zg'orga. Xaladinlik, konditsioner, gaz bormi beshartda? Ko'zimga qarab ayting. Bar. Gaz plita? Kirish mashinasi? Shu noutbuk bermaydi-da? Boyaga 20 ta dazmol bering. Noutbuk beraveray. Bunday qilish o'zingizni o'ylamang, to'xtang, eshiting. O'tgan safar ham bittasi shunday qildi-da, qarang. Beraveray. Eshitinglar, eshitinglar. Keng bir ish qilaylik, Bunyodbek. 20 ta dazmol, gap. O'zingizga bitta ham olmaysiz. Agar uyingizga mehmonga borganda shunaqa dazmol turgan bo'lsa, kim borgan bo'lsa mana ismingiz nima edi opa? Nilufarxon. Nilufarxonimni xonadonlarda agar mana shunaqa dazmol ko'rgan bo'lsalaring, biz xafa bo'lamiz. Chunki bu dazmolni qo'shnilarga tarqataman dedilar. 20 ta qo'shningizga o'zingizni hisoblamaysiz. Yana keyin gapirmang. O'zingizga bitta alohida bo'pti, 21-chi qizilidan beramiz. Rangi bir-biriga o'xshamaydi. Ultimas grafersagina qip qizil dazmol berasizlar, mana shunaqa usti qip qizil bo'lsin. Pastiga o'yib Nilufar deb yozilgan bo'lsa ham mayli. 20 ta dazmolni qo'shnilarga tarqatasizlar. Rozimisiz? Bunday qilmang. Nilufar opa, rozimisiz? Maslahat qilishar. Maslahat, hozir ozgina maslahatchi bo'l. Javob beradi. Ha, endi qaynona bilan o'ynaydi. Bular maslahat qiladi, o'ynaydigan odam bu yerda turibdi-yu. Nima deysizlar? O'yin. 20 ta dazmol. 400 mingdan bo'lsa qancha bo'ladi? Qas bo'laverik. Stop. Jiyan, to'xta, shoshma. Ukam, men gapni eshitsin. Men senga aytibman. Shu ishni tog'a aralashmang. A, tog'a. Siz bilan gaplashilganda faqat tomosha kelgan. Shaxsiy ishga aralashmayman deb so'z bergansiz, shuni, to'g'ri? Dilshodbek. Bir-bir aralashmay turgan amaksizsan? Rad. Dilshodbek. Men qaray qola. Eshting? Men sizga aytayapman, qaytaraman. Siz aytdingiz, bu savob bizga ketmaydi, sizlarga ketadi. Chunki bu sizlarni hisoblaydigan beryapmiz. To'g'rimi? Qo'shing bitta. Endi shunday demang-da, bitta demang, men sizga 20 ta beryapman. Qo'shing. Hozir chiqib ketaman. Agar mashina chiqib ketsa, hech narsa ola olmaysizlar. Ha, mana chiqib ketaman. O'ynaymiz. Agar mashina chiqib ketsa, hech narsa olasizlar. Multi pishirgich, go'sh maydalagich, maydalagich o'tiraverasizlar. Maydalagich. Bir gap ketishlaring mumkin. O'ynayman deyapti, o'ynar. Rozimiz, rozi. O'ynasin. Men aytayapman. Bo'ldi. Vaqtingiz tugadi. Ukam. Dilshod. Men qaytaraman. Tutamiz. Dilshod. Rozimiz. Rozimiz. Dilshod, vaqt tugadi. Siz rozi, lekin o'g'lingiz rozi deb kerak sizga. Vaqt tugadi, savdolar pishmas, davom etamiz. Davom eting, bo'ldi. Dilshod, rahmat, davom etamiz. Men aytdim. O'tir, tomosha qiling, Dilshod. Bo'ldi. Davom etamiz. Bunyodbek. Tog'a, siz hamma joy. 7 tagina sovg'amiz qoldi. 2 ta tugmachani bosing, ixtiyoriy 2 ta tugmacha. Xohlaganingiz. Aka, hamma narsa menda ham bor. Lekin siz umringizda hech kimga hech narsa bermagan uchun hamma narsangiz bor-da. Dilshod, bersangiz zo'r bo'ladi. Marhamat, bosing.
Bo'ldi, dalolga chiqib ketgan chaqirsin. O'g'lingiz norozi. Dalolga chiqib ketdi. Hamma narsa hamma bo'libdi, tog'a. Kumushxon keling. Shoshib etiringlar. Qani? Tushmadimda. Maishiy texnika kichik to'plami chiqib ketdi. Yaxshi. Multipsirga chiqib ketdi. Zo'r. Hey, bunyod bey nimadir sezganga o'xshaydi, yaxshi ketyaptilar. Gap bo'lishi mumkin emas. Oxirgacha o'ynasinlar endi. Demak, 5 ta sovg'amiz qopti. Keling, sovg'alarni to'g'rilab qo'ylik. Bitta dona tugmachani bosing, bir dona, 4 ta qolsin sovg'a. Ana intriga bo'lsin. Ixtiyoriy bitta tugmacha. Kumushxon keling, mana shu sovg'ani ham chiqarib yuboratdilar. Qolmaydi. Kumushxon keling. Aka. Hadalol chiqib qolishibdi. Go'sh maydaligi chiqib ketdi. Qani, so'da qilasizlarmi yo'qmi? Bizlar, qalay bo'ldi? Marhamat. Oxirgacha o'ynasinlar. Ha, agar yutsa gap yo'q. Nur ustiga alo nur. Yutqisalar tog'a. Farg'ona go'zalsan. Sovg'alarni taklif qilaymi, qilmaymi? Qilaymi. Tog'asi. Eshitdingiz. Shu strekas. Yaxshilab eshiting bo'lsa. Men ham yaxshilab gapiraman. Xo'p. Men istasam taklif. Muzlatkich 1. Nima olsalar yutsalar yutsin. Gaz plita 2. Ya uyimizda blender yo'q. Televizor beramiz, ya shunaqa narsalar. Ash. Kriyush mashinasi 4. Xo'p. Notebook 5. Xo'p. Smartfon 6. Kim? Samli. 6 narsa aytdim-a? Yomon narsa bitta ham qo'shganim yo'q. Yo'q qo'shdim, lampochka dedimmi? Hech narsa deganim yo'q. 6 narsa. O'ynanglar oxirgacha. Endi o'ynanglar oxirgacha. Mana shu. Amaki yaxshimisiz? Ha, og'iz ochadigan bir nevaralar bilan. 6 zo'r narsa aytdim. Bosing gaz. Lekin bitta narsani esingizdan chiqarmang. Baribir bu yerda 4 ta narsa qolgan mana. Bittasiz. Men qarang, so'raganda ham nonni berasizlarmi yo'q? Ustasi biziki. Shuncha qaysi 3 ta, qaysi bitta bilib olmaydi. Yo'q, hazillashdim men o'tiringa hazillashdim. Baribir bermaysiz ekan-ku. 6 ta zo'r narsa aytdim. Nima deysiz? Yo, shu sizniki. Yo, bizniki. Qaytarib yuboringchi. Xo'p. Muzlatkich dedim. Televizor dedim, kir mashina dedim. Olib turinglar. O'yinmi tog'a? Gaz plita dedim. Gap yo'q. Smartfon dedim. Nima deysiz? Changni ham qo'shib qo'ydim. Ishimiz tur ekansiz-ku. 7 ta. Ishimiz to'palang qilishu. Ha, o'ynash kerak endi, o'ynash kerak. Tavakkal, lekin sizniki shu narsa. O'ynash kerak endi. Nima deysizlar? Endi men murojaat qilib o'shaga yaxshilik istayman. Ya, nima deysiz emas? Nimaga shunaqa? Ustoz, o'zlari bilan gaplashing. Nimaga shunday odamlar xalqiladigan siz o'zi asosi. Yana bir o'ynaylik. To'xta birodar aka, o'ynasinlar. Nima endi unaqa qilyapsiz? Demay, tog'a aytyapti. Yana bittami? Lekin yaxshi narsa aytdim dedi. Mayli. Ey, shu mashinani olib ketsin shular iltimos. Olib ketsin shu mashinani shular. Xo'p, xo'p. Hozir mazza qilib o'ynasin. Bo'ldimi, so'dilib tushdim, rahmat. Xo'p, xo'p. Rostagasim intriga bo'ladi, rostagasim, rostagasim. Qiziyapti. Bunyodbek, bir narsani biling. Tomoshabinlar, siz bilan birga kelgan uyingizdagilar ham ol yoki o'yna deyishdan qat'iy nazar, xulosani o'zingiz qilasiz. Bilasizmi? Bilaman. Davom etamiz. Demak, 4 ta sovg'amiz qoldi. Ixtiyoriy bitta tugmachani bosing. Bitta-bitta olib boraylik. Marhamat, Kumushxon kering, mana shu sovg'ani chiqarib yuboratdilar. 1,5 kilo. Kumushxon. O'ynang oxirgacha. Keling. Bitta mashina bilan biz kamayib qolmaymiz. To'g'rimi? Diqqat. Ketsa ketar. Krafer savat chiqib ketdi. Yes! Demak, chang yutkich uy jihozlar kotib to'plami hamda krafer avtomobil qoldi. Oxirgacha. Zo'r. Zo'r ipar. Oxirgacha. Yo, yana bitta o'ynashlari mumkin. Lekin riskavat qildingizmi? Lekin men 7 ta narsa aytdim, hammasini eslab qoldinglar. Hali ham gapimda turibman. Qaytaring desangiz qaytarib beraman, eslab qoldim desangiz esingizda tursin. 7 ta narsa aytdim. Hech kimga aytmaganman. Endi 10 ta aytasizlar. Ay, xola yaxshimisiz? Xalajinlik. Savollar yaxshimisiz, yaxshimisiz. Qayerdan keldingiz? Endi teskariga ketaman. Xo'p, muzlatkich. Oxirgacha o'ynadingiz. Gaz plita.
televizor. Moshinam berish kerak. Kir mashina, smartfon dedim. Kech. Chang yutgich. Dallol ham hayajonlanib. Mana bittasi qo'shib yubordim-da. O, moshinam bunday. Shu moshin besharqa ketdi. Havo sovut kech ekantinari. Havo sovut kech. 7 ta. Shu moshin besharqa ketdi. Barakatsiz mana 7 ta. Besharq 2 ta odam ketyapmiz. O'ynadingmi? Besharq. O'ynadingmi? Shular yapdi. Besharq. Oyna. Besharq. Yo'q ekan. Davom etamiz. Davom etamiz, davom etamiz. Demak. Bitta tugmachani bosing, ikkita savol qoladi. Besharq. Bunyodbek, marhamat. Besharq. Kumushxon keling. Ketsa ket. Chang yutgich, uy jihozlar katta to'plam hamda Creative Sand Next 3 haftadan beri qolgan. Diqqat. Ketaman deb ketsa ketar, ketsa ketar. Besharq borolmaymiz atmen, besharq atmen. Bu boriga baraka, berganiga baraka qilish kerak. Chunki qilgan ishlaring xush kelmadi, menimcha. Sababi men aytdim, ey baraka topqirlar, shuncha narsa o'zingizga berdim. Keling, qo'shinlarga ham berak dedim. Sizlar tog'a aytdiki, atvichay dedilar. Xo'p. Demak, taklif qilasiz bu narsa? Yo'q, men o'zim kallamni aylantirib qo'ydim bu bola. Yetti narsa etib, nima aytganim anki boshlanishdan chiqib qotdi-da. Har doim 10 tasini eslab qolardi. Xo'sh, taklif qilasiz bu narsa? Mash qoldimi? Ha. Hech orqamga qaraman mana. Voy. Baribir bir narsa beraman. Bitta televizor, bitta gaz plita. Holang, holang, holang bosvaring. Tavakkal. Ma birdan sen bosvarsin. Ha? O'ynaymiz bo'lmi? O'ynaymiz. Xo'p, maladis. Demak, azizlar, ikkita sovg'amiz qoldi. Chang yutgich hamda uy jihozlari katta to'plam. Uy jihozlari katta to'plamida nima bor? Muzlatgich, gaz plita hamda kir yuvadigan mashina bor. Bu katta to'plamda 3ta sovg'a bor. Ya'ni 3tasi bitta deb bemalol aytishimiz mumkin. Hozir bitta tugmachani tanlaysiz. Shu sovg'a sizniki bo'ladi. Aynan tanlagan tugmachadagi. Bu yo chang yutgich, yo uy jihozlari katta to'plami. Marhamat, ixtiyoring. Budobek. Kumushxon keling, aziz yurtdoshlar. Borga baraka tez o'yinimizda Farg'ona viloyati Beshariq tumanidan tashrif yurgan Bunyodbek ishtirok etdilar. Iqtisodchi. Taklif qilingan sovg'alar nomadilar oxiriga qadar o'ynaymadilar va oxiriga keldilar. Aynan 2ta sovg'amiz qolgan. Changyutgich hamda uy jihozlari katta to'plami. Hozir bitta tugmachani bossizlar, aynan mana shu tanlagan tugmachadagi sovg'a bularniki bo'ladi. Aynan bu sovg'a Changyutgich ana yerda. Uy jihozlar katta to'plami qolib ketdi. Rahmat kattakon. Bunyodbek, ishtirok uchun tashakkur. Ishtirok uchun rahmat. Zo'r daqiqalarni taqdim etdingiz bizga haqiqatda. Ha, keling. Ya, o'zim aylanib yuribman. Oxirida o'ynayman dedim, o'shanga chiqdim, musiqa yo'q. Ya musiqami? Yo o'yna men ustoz, mana shu yaxshi niyatlar bilan olib kelishibdi, nonni aziz bo'linglar. Shu o'qib keting. Iftorlik qilasiz hali qudandalar bilan. Dedi. Rahmat, rahmat. Men tant odamligim bilasiz-a. Ha ha ha, iya iya. Nima oldingiz o'zi? Chaytish. Ha? Chaytish. Mana shu onajoningizga bitta televizor berdim men. Rahmat. Rahmat, rozi bo'ling. Gap bo'lishi mumkin emas. Chang yutgich yoniga ustozdan televizor qo'shildi oyjoningiz uchun. Gap bo'lishi mumkin emas. Zo'r. Bunyodbek, rahmat. Ishlaringizga rivoj, sizni yana shu yerda kutamiz. Xudo xolisa. Rahmat. Crafter savdo beriksiz sovg'a boz bor. Kumushxon olib chiqib bersangiz, sovg'ani olib olinglar. Shali qarsigilar, aziz tomoshabinlar. Rahmat. Aizlar, bu Zo'rtova telekanalda boriga baraka televizion o'ynaydi. Nima sovg'a yutadi keyingi ishtirokchimiz? Buni albatta vaqt ko'rsatib uzoq ketib qolmay turasiz va keyingi ishtirokchimizda ham omad tilab qolaman. Nasib etsa. Zo'rtova telekanalda boriga baraka televizion o'yini biz davom etamiz. O'yinimiz bosh homiysi Crafter savdo belgisi. Homiylarimiz Luchem hamda Akfalay savdo belgilari. Barcha ishtirokchilarga omad tilab qolaman. Nafaqat ularga, balki bizni tomosha qilib o'tirgan tomoshabinlarimizga ham, sababi
Aynan o şu homilamızdan mahsulotlarni xarid qiling, promo kodlarni yuboring. Tasodifiy raqamli generator aynasi raqamingizni tanlab bersa, ajabmas o'yinimizda ishtirok etishingiz mumkin va uy uchun o'zingiz uchun kerakli bo'lgan ajoyib sovg'alarga ega bo'lasiz. Demak, galdagi ishtirokchimiz Krafer savdo belgisi mahsulotlarini xarid qilgan va promo kodni yuborgan yurtdoshimiz Samarqand viloyatidan Jonibek, keling marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Rahmat. O'zingizni tanishtirsangiz. Samarqand viloyati, Urgut tumanidan, Beshka mahallasidan. Jonibek. Boysalayev Jonibek muhtaram. Jonibek. Jonibek o'g'illari bilan promo kod yuborish bo'yicha musobaqa o'ynar ekanlar-da. To'g'rimi? To'g'ri. Kim ko'p yubordi? Sizmi o'g'lingizmi? Men yubordim. Keyin 5 yashar o'g'lim bor. Alinur. Ha. Dada dedi, men dedi, poyga o'ynaymiz dedi. Nima yeysa magazin, o'zim magazinchiman. Magazinda nima yeysa, o'shani ko'ni yuborib qo'yadi. O'sha bilan mana 17 ta, 18 ta narsa bilan chiqib keldik. Kim raqam edi u? Siz raqamingizdan yuborardi deylik. Bitta siz raqamingizdan yuborardi deylik. Kelinglar, tushunarli. Alinur ukajonim, baraka top, katta yigit bo'lgan, umri uzoq bo'lsin. Jonibek, siz bilan birga kimlar kelishdi? Ayam, dadam, qaynonam, akam, opam, ukam va umri yo'ldoshim. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Demak, siz aynan hozir yuqorida aytganimdek o'g'lingiz bilan poyga o'ynagansizlar-da va bugun mana shu yerga keldingiz. Mana ishtirok etyapsiz. Xudo xolasa, yaxshi sog'lar bilan ketasizga umiddaman. Xudo xolasa, xudo xolasa. Siz keyin ko'rsatuvimizdan ishtirokchini tanlab berishingiz kerak bo'ladi. Kumushxon telefonimizdan olib chiqsangiz biz qo'ng'iroq qilishimiz kerak va raqam tanlab albatta. Xo'sh, tasodifiy raqamli generatorda taqdim etishingizni so'raymiz. Mana shu tugmachani bosib berasiz. Ana. Xo'sh. Qaysi viloyatdan ekan? Jimjitu. Chaqiradi. Demak, uzoq chaqirishdan yo Buxoro. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizni Zo'rtava telekanaldan boriga baraka ko'rsatuvdan bezovta qilyapmiz. Ismim Muzaffarbek. O'zingizni tanishtirsangiz. Jizzaxdan, ismim O'tkir. Jizzaxdan. Siz Krafer savdo belgisini maqsadda xarid qilganmidingiz? Albatta. Ha. Sizni raqamingiz chiqdi. Stiker o'chirib jo'natgandim, boriga baraka deyishdi, yangi ochiqdi deyishdi, shundan jo'natdim. Ana. Mana sizni raqamingiz chiqdi, mana qo'ng'iroq qildik, kelasi ko'rsatuvga. Alloh nasib qilsa. Xudo xolasa. Rahmat kattakon, siz bilan Buxoroda bog'lashib, rahmat. Ha, xo'p. Salomat bo'ling. Jizzaxdan ekanlar. Demak, oilada sizlar 5 ta qiz, 2 ta o'g'il. Demak, 7 ta tugmachani bosing deyishim mumkin, lekin 7 ta emas, keling. Ja, boshlab yuboringlar 7 tadan. 2 ta tugmachani bosing. Kumushxon marhamat. Ey, boshlanishda darro o'ylanib qoldi. Hali hech qanaqa tugmacha bosilmagan. Odatda oxiri kelgan sari o'ylanib qolinardi. Kriush mashinasi chiqib ketdi o'yindan. Gaz plitasi chiqib ketdi. Yiri-yiri sovg'alar chiqarib yuborishdan boshladingiz nimagadir? Davom etamiz. Ixtiyor yana 2 ta tugmachani bosing. Xohlagan 2 ta tugmachangiz. Kumushxon, keling. Maishiy texnika kichik to'plami chiqib ketdi. Akfa Midlandga voucher chiqib ketdi. Rahmat kattakon. Sizchi umuman bu tomonni chiqaryapsiz? Faqat shu yiriklarni boshladingiz-a? Davom etamiz. Yana 2 ta tugmachani bosing ixtiyoringiz.
Kumushxon keling. Mana shu ikkita sovg'ani ham chiqarib yuboryaptilar. Krafer savati chiqib ketdi. Shirinliklar savati. Go'sht maydalagi chiqib ketdi. Rahmat kattakon. Salomat bo'ling. Go'sht maydalagi jam unchalik kelamiz. Sekin-sekin mana shu tomonga o'tiraylik. Shu lampochka, dazmol, mikser, tifal, mana shu chiqib ketish kerak. Keling, ustoz, keling. Assalomu alaykum. Janibek. Yaxshimisiz, salom. Maza qil tomosha qilib o'tiribmiz sizlarni. Monitorda. Yaxshi xabar bo'lsin lekin. Ya, ha, yaxshi xabar o'tgan ekan. Men sizga hozir sovg'alarni aytaman. Mana bu yerda doda buvilar ham, onalar ham o'tirishdi, eshitib turinglar sizlar ham. Men xolang uni tutib olgan sovg'alaringizni tutib uylanayotgan paytda yangisini olib bering o'rniga. Yo bo'lmasa o'chalarni olib qo'ying shu bola uylanguncha. Mana shu bolani nazarda tutib beringlar, ya'ni narsalar shular. Men sizga hozir bitta gaz plita. Hoş. Bitta chang yutgich. Bitta noutbuk. Ertaga so'raydi bari, yana 2 yildan keyin. Bolaga smartfon. 4 tana. Olsangiz ana shu bolani kishi. Siz o'zingiz yutganingizga alohida kelasiz. Olsangiz shu bolaga shu sovg'alar. Nima deysiz? Hozirroq o'ynab ko'raylik. Azroq soatga qarabmi yo gaplashib tashlayga qarab. Azroq o'ynab ko'rsinlar. Azgina ekan, azgina, azgina. Bo'ldi. Davom etamiz. Yana ixtiyoriy ikkita tugmachani bosing. Kumushxon keling. Dazmol chiqib ketdi. Televizor chiqib ketdi. Rahmat. Imkoniyatingiz hali umuman zo'r. Chunki ikkita yirik sovg'a hali turibdi-da. Nas. Ko'pchilik so'rayapti, uy jihozlari katta to'plami nima deb? Uy jihozlari katta to'plamida nima bor? Muzlatgich bor, kir yuvadigan mashina hamda gaz plitasi bor. Mana shu uchtasi katta sovg'alar ham bor. Aynan. Uchtasi bittada. Davom etamiz. Ixtiyoriy endi uchta tugmachani bosing. Kumushxon, keling. Mana shu uchta sovg'ani ham o'yindan chiqarib yuboratdilar. Multipishirgich chiqib ketdi. Voy! Deyarli mayda sovg'a. Fanonga voucherimiz ham chiqib ketdi. Uy jihozlari katta to'plami ham chiqib ketdi. Muzlatgich, kir yuvadigan mashina hamda gaz plitasi. Assalomu alaykum. Hoca aka, tuzimisiz? Salomatmisiz? Assalomu alaykum. Aka, yaxshimi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Tinchmisiz? Yaxshi, sog'lig'ingiz. Xo'sh kelibsizlar. Mehmonlar yaxshimisizlar? Amma aka, yaxshimisiz? General onangizlar bo'lsa kerak-a? General onam. Opa, yaxshimisiz? Qam mikrofon oling, bir dardlashay kelamiz endi. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Nevaralar qanday? Rahmat. Yaxshi. Urgutdan keldilaringmi? Ha. Urgut qaysi qishloqdan? Beshkon qishlog'idan. Beshtom. Beshkon. Beshkon. Nima? Beshta koni bor. Ha, beshta kon. Kon, ha. O'tgan safar qayerdan ana tepadan qaraganmiz? Ana qaysi qishlog'ida? O'tgan safar topadigan. Yo'q, qaqta tekmi? Yo'q, ikkita yo'q, o'tgan bir o'yinda keldi Urgutdan. Tepadan qaraganda chiroyli ko'rdi. Qaysi qishlog'ida? Zambarakmi? Zambarak. Zambarakda qishloq bormi? Zambarak. Ha, bor. O'st bor. Sizga yaqinmi, Beshkonga yaqinmi? Bizlardan, bizlarga uzoqroq. Beshkon qanday? Urgut shahardan toqqa qarab yurgandami? Ancha uzoqroq. Mana bu Teshiktosh restoran, bilasizmi? To'xtang, bunday qilaylik mana. Urgutga qancha bor sizlardan? Sentrga necha kilometr bor, amak? Urgutga mikrofonni ol. Bizdan Urgutgacha 25 km. Endi eshiting. Urgutdan keyin beshlarni konlaring keladimi? Yo, birinchisidan qishloqlaring kelib, keyin o'tib ketamizmi? Mana Samarqanddan ketyapmiz. Birinchisilarmi? Ana jumami nima?
Ha, Samarqanddan borishdi. Birinchi bizlar kelamiz. Undan keyin Urgut sentrigacha 25 km bor. Nega deysan? Demak, sen Urgutni boshda 5 ta konlaring bor ekan. Ha. Kon ishlayaptimi? Nima chiqadi konda? Ko'mir, 5 ta 5 kon degani 5 ta chashmamiz bor. 5 ta chashma. Suv. Beptir mikrofon suvga gap yo'q, gap yo'q. Ota. Dadangizlar? Dadam, dadam. Mana shu. Ismingiz nima ota? Muxtor. Bir piyola olib kelmadingizmi uch vaqtda kandan? Endi bilmadim-da. Qanday bir 5 litrga solib kelmaysizmi? Arab suvini ichyapsizmi? Mana shu oshqozonda har bir narsaga davoda. Endi eshiting. Demak, qo'ysangiz, hurmatli respublikamizdagilar, mana yangi bir qorin to'ygan vaqtida shu suvdan ichib yana to'xtang. Men qarang, spokoyni gaplashak. Men qarang, amak. 5 ta chashma bor dedingiz-a? 5 ta kon, 5 ta chashma ham bor. Beshalasidan ham suv chiqadimi? Ha. Endi har bir dardga davo, lekin Qadir buloq degan chashma bor. Shu suvdan ichsangiz, qorningiz to'q bo'lsa ham 5 metr yurgandan keyin yana bitta non olib keng deysiz. Ola! Hazm qoradi. Demak, hurmatli tomoshabinlar, Urgutda shunday bir chashma bor ekan, Qadir buloq degan. Endi men eshitmaganman, mana endi eshitdim. Albatta Urgutga o'tganimda kirib o'taman, xudo xolasa. Sarsabizdan go'sht yeb tushamanda, Urgutga kirib shunda suvni ichib hech narsa bo'lmaganda Samarqandga och kirib borar ekanman unda. Nohat ketdi. Gap yo'q. O'g'lingiz yaxshi ketyapti, ota. Men bir 20 ta dazmolim bor-da. Ishlaydi, amaki yangi karobkada. Faqat bitta shart bilan. Qo'lni qo'shinlarga beraman desang, beraman. Lafz qilgandan keyin berish kerak-da. Ana, ana, ota, ota erkachaga gapirdi. Boya mana ota, yo'q, bu qo'shinlardan tashqari, xavotir olmang. Men o'g'lingizga sovg'am beraman. Yo, bu qo'shnilarga dedingiz. Lekin sizga men las qilib olgandan keyin bittasini men olib qolganimdan nima foyda topaman? Ana, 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 bo'ladigan odam boshdan ma'lumdi. Bo'ladigan odam do'ppisdan ma'lum. Ota, bu narsa yaxshi narsa. Qilishda turibdi-lar. Necha kirdingiz bu? 55. 60, 69. Aldamang-a, yangam 72 69 mi? Любов. Ekalasiz. Bu kichkinalarmi? Shunday bo'y ekanlar. Voy. Ha, yiqamiz bir sinfda o'qiganmiz. Lekin u payt yosh bo'lmagan-ku. Mana o'zimni kattasini maktab paytida yaxshi ko'rib qolganman. Siz yo'g'i? Qarang, yangang qarang, umuman o'zgarmayapti. Sizda guldek qolib o'tiribdilar, bo'ldi. A bu chashma suvdan ichiraverib, ichiraverib kichkina qilib qo'yibdilar-ku. A barra-barra yediring bo'g'i. Nima deysiz? Yo, siz bilan gaplashaymi? Men qarang, eshiting, o'g'lingizga bir xaladilning bir kirmoshini berdik, muammo yo'q. 20 ta dazmol, o'sha 5 ta chashmaliklar uchun kimga bersangiz bering. 20 ta lampochka ko'chaga, katta lampochkada. Qimmat lampochka o'zi, ko'chaga beramiz. Lekin ko'chaga montyor, oti nima montyorlaringiz? Hasanman. Hasan aka, o'zimizga WhatsApp yuborgan Hasan aka, to'g'rimi? Ha, Hasan aka. Hasan aka WhatsApp yuboribdi, hech qachon montyorlar montyorlar hech qachon mashinada yurmaydi. Sababi eski bizni burungi montyorlarimiz har doim yelkada tayoqchasi talbaga chiqadi-ku. Chunki har xonadonga to'xtab o'tguncha mashinani o'chirib yoqmaydi. Balasapda sekin yetalab, orqadan chirib ketgan eski sumkalar bor. To'g'rimi? Nima? Charmdan qilingan. Demak, montyorga ham bir narsa beraylik. Montyorga bitta pilisyoz o'sha Hasan akaga balasapni berardik, balasaptimiz yo'q. Bijat, labi. Mahalla komitetida mayli qo'yasizmi bitta? Nima turing? Shunday qilsak bo'ladimi hozircha? Mantrimizda xudo shukr, mashina bor. Mashina bilan yuraveramiz mantr. Mantrlaringiz. Ey, Dilshod. Necha kirgan Hasan aka? Voy, men ishtirokchi qolib ketdim. Voy. Hasan akanda, u Hasan aka emas ekanda, bemalol teng ekan-ku. Ota nima qilamiz? O'ynasizmi? O'g'lim. Xabar ko'rsin-a. O'g'lim nima desa-da? To'ppa to'g'ri. Mana shu gapingiz ma'qul. O'g'lingiz nima desa shu? Ana. Bu o'yin qiziq bo'lish kerak. Gap sovg'a emas, to'g'rimi? Hatto qani ko'ring-chi. Boyata ko'ring. Qoch bilinganda, mak men o'tirib pishdim. Savdolar pishmadimi? Yo'q. Rahmat kattago. Rahmat. O'yinimiz davom etadi. Men o'tiraman. Gaplashib ota bilan. Bo'lmadimi? Rahmat. Bular ham non beradiganga o'xshamayapti. Joy narsalar berib yuboring. Davom etamiz. Ixtiyoriy 4 ta tugmachani bosing. Lekin yaxshi sovg'a berdim man. Sharoitni qarang. Endi akan sharoitni zo'r. Jonibek ixtiyoriy 4 ta tugmacha. Agar olsa to'g'rimi yangi? Rostdan kattamisiz? 1 yosh kattamiz. Sevgamiz bor. Kumushxon keling, mana shu 4 ta sovg'ani chiqarib yuboraman. Men qarang, sevgi bo'lganmi? Yanga. Olib qochib ketganmilar yo o'zingiz to'y bo'lganmi? Xola. Dilshod, 1 daqiqa. Maktabda birga o'qiganmizda. Maktabda divizina boshlangan, va ko'z qo'shlar xatlar. 1 daqiqa. Iltimos, gapiraveringlar. Ha, uzr. Ha, ochinglar. Elektr choynak chiqib ketdi. Ey,
Urgut'ga elektron choyga nima kerak? Qumg'onni choyga nima yetsa, to'g'rimi? Ham nimaga borganingizda, dalaga borganda qumg'onni qo'yib, qop-qora qumg'onga smartfon chiqib ketdi. Nima? Mi quloqchinlari chiqib ketdi. Ha, mikser chiqib ketdi. Bo'ldi mana, imkoniyat zo'r. Mana endi davom etamiz. Ixtiyoriy 3ta tugmachani bosing. Jonibek. Keling, Kumushxal. Tog'da yasharkansizda. O'shinga yetmasdanmi? Tog' yaqin bizar. O'ng qo'lda teshik tosh bor. Qanotchiga voucher chiqib ketdi. O'tovlar bor. O'tovlar bor. Ha, o'tovlar bor. O'tovlar bor. Ha. Havo sovutki chiqib ketdi. Sizning qaysi singlingiz? Ha, ha. Xudo xolasin. Nima chiqsa? Lampochka chiqib ketdi. Juda ham zo'r ketyapmiz. Demak, mini pechang yutkich, notebook crackers xos to'plami, crackers aytaman. Agar xo'p desangiz, ota, gaplashaman. Xolodilnik bitta 50 ta dazmol, aka, bu Damaskga sig'maydi. To'g'risini aytibman, ko'chada bibillat sotib yursangiz ham 50 ta dazmol 20 million so'm bo'ladi. Bu siz o'zingizning nomingizdan 20 million so'm odamlarga berasiz. Bizdan ketmaydi bu, sizning hisobingizdan ketadi. Biz sizga faqat taklif qilyapmiz, ota. Akam o'zlariga xolodilnik, qayerda yashaydilar? Shaharda. Men qarang, konsertlar bormaydi? Bor. Yana bitta berak. Zalda konsertlar bor, bilaman. Hamma joyda bor. Ah. Hamma joyda. Kir mashinachi? Bor. Yangi mashinachi? Nima yo'q, ro'zg'orda. Mashinga qaramang. Bitta mashin yo'q. Ana. Ham mashin bersak beribmiz, o'ynasinlar qani, o'ynasinlar. Davom etamiz. Marhamat. 4 ta sovg'a, 6 ta sovg'amiz qolgan azizlar, 6 ta sovg'a. Lekin 50 ta dazmol berdim. Notebook Crafers xos to'plami, Crafers avtomobili, Crafers xonadon. Demak, bitta tugmachani bossang, bitta sovg'a chiqib ketsin. 50 ta ya. 60 ta qisamchi dazmol oldi. Marhamat, Kumushxon kerak, mana shu sovg'ani chiqarib yuboryaptilar. Ha! Jayitga chiqib ketdi! Oho! Davom etamiz. 5 ta sovg'a qoldi. Jonibek, yutsangiz yana bitta tugmachani bosing ixtiyor. Lekin bilib bo'lmaydi, xola. Kumushxon keling. Kumushxon! Qani nima bo'lay ekan? Nima bo'lsa bo'ladi, bo'yoqchi makar bo'ladi. Professor avtomobil chiqib ketdi. Kerak emas, mashina bizga. Ha, uy og'riga qo'yasiz bar, mashina ishlab berarsiz. Endi aytmasam bo'lmaydi. Ah, 60 ta dazmol, 60 ta. Dilshod eshitmang, mana eshiting. Men sizga muzlatgich, gaz plita, kir yuvish mashinasi, televizor, smartfon, noutbuk, olti bo'ldimi? Fanondan voucher. Onaxonga. Havo sovutgich, konditsioner deydi. 8 ta narsa. Baraka desangiz, mana qo'lim ket desangiz ana yo'lim. Yo'q, men qarab savol beraman sizga. Eshittiring. Mana. To'xtab turing, 1 minut. Yo'q, gapiraman, mana qo'limda ishim. Xo'p, gaplashib oling. Siz nimaga mana vijdonan beraman degan narsa olmadingiz mana? Qo'shnilarga desa yoqmadi sizga, aka? Endiga, o'yin qiziqroq. Mana qo'lim. O'g'limga bir onoq qilsangiz baraka bo'lsam o'yin. Yo'q, mavay. Ozmuncha narsa aytdimmi? Ha, televizor ko'rib o'tirsin. Etqey, baraka. Demak, to'xtang, bitta narsa aniqlab olaylik. Nima nimaga rozi bo'ldi? Nimaga rozi bo'lganingizni bilasizmi? Hisoblaylik bir. Ayting, qaytaring aka. Muzlatgich, muzlatgich, gaz plita, gaz plita, kir yuvish mashinasi, kir yuvish mashinasi, televizor, televizor, telefon, telefon, noutbuk, noutbuk, fanonga voucher va havo sovutgich. Konditsioner. Oxiriga yetkazib qo'yamiz. Nima yutgan bo'lardingiz? Demak, o'sha oxirida bosaman degan tugmachani oxirida bosasiz. 2 ta ixtiyoriy tugmachani bossang, 2 ta sovg'a chiqib ketsin. Kumushxon keling. Crafers xos to'plam chiqib ketar ekan. Davom etganimizda. Notebook chiqib ketar ekan. Qara, 2 ta sovg'a qolar ekan. Demak, mini pech bilan Crafers xonadon qolar ekan. Mana shu joyda dalolar chiqib,
moshina taklif qilishardi. Hamma ko'rsatuvlar ko'rgan bo'lsanglar, uy qolganda moshina taklif qilinardi. Demak, moshina chiqib ketganiga bular to'xtatdilar va sovg'alarni oldilar. Demak, Jonibek, hozir bitta tugmachani bossasiz, shu sovg'a sizniki bo'lardi, agar oxirgacha kelganingizda. Marhamat. Kumushxon keling. Azirtoshlar, Zo'r TV telekanalida borga baraka televizion o'yini. Samarqanddan, Urgutdan tashrif buyurgan ishtirokchimiz Jonibek taklif qilingan sovg'alardan olib o'yinni to'xtatdilar. Agar to'xtatmasdan oxirgacha kelganlarda mana shu sovg'ani yutgan bo'lardilar. Mini pitch. Uy, o'tir shuriya. Klaferstan uy. Muzaffar aka, endi men sizga bir sir aytaman. Hop. Men uydagilarga ham aytganman-da. O'ynaganimda 5-chi narsani qoldiraman oxirga deganman. Chunki men o'g'limni tug'ilgan kuni o'sha. Gap bo'lishi mumkin emas. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Kumushxon sovg'amizdan olib tursangiz xomiyimizdan. Zo'r TV telekanalda boriga baraka televizion o'yini biz davom etamiz. Aynan Samarqandlik ishtirokchimiz Jonibekni qanday sovg'alarga ega bo'lganliklarini o'zingiz guvohi bo'ldingiz. Agar ishtirok etmoqchi bo'lsangiz, marhamat Krafer savdo belgisini mahsulotlarda xarid qiling, promo kodni 9600 raqamiga yuboring. Omad kuli bo'lsa ajabmas, ishtirok etasiz. Kichik tanaffus yana davom etamiz. Zo'r TV telekanalda boriga baraka televizion o'yini biz davom etamiz. O'yinimiz bosh homiysi Krafer savdo belgisi, homiylarimiz Akfalite hamda Luchem savdo belgilari. Keyingi ishtirokchimiz esa aynan Akfalite yoki Luchem savdo belgisini maqsadda xarid qilganlar, promo kod yuborganlar va mana omad kulib chiqib turibdilar ko'rsatuvimizda. Demak, Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanidan Ilhomjon, marhamat keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xush kelibsiz. Rahmat. O'zingizni tanishtirsangiz. Men Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy shahrida Vodnik tomonidan turaman. Aniqlab aytdi endi. To'g'risi, xursand mana shu yerga kelganimga. Mana men bu yerga kelishimga ayolim sababchi. Rahmat. Aha. Aqua lampochkasini Lutisdanmi olgandim. Uyga borib qo'ydim. Keyin o'sha korpusani oynaning derazasiga qo'ygandim. 3-4 kundan keyin ayolim yuborgan ekan. Unda men xabar edim. Keyin sizdan telefon keldi, men xursand bo'ldim. Va chalkash ham bo'ldi-da, aka, odam ko'p edi. Hayajon bo'lsin. Gap yo'q, gap yo'q. Siz bilan birga kimlar kelishdi? Men bilan enam, ayam, kelinoyim, ammam va ayolim. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar, xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Qarang, bitta lampochka olganlar, bitta. Luchemmidi yoki Akfalaytmidi? Luchin. Luchin. Bitta lampochka olganlar, uyga o'rnatganlar, ham uy yorug' qilyapti, ham o'zlari xursand qilib turibdi. Xudo xolasa. Men niyat qilaman, bugun nimadir yaxshi sovg'a bilan ketasiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa inshaalloh. Xudo xolasa, xudo xolasa. Bu inson juda ham zo'r inson, xokisor inson. Bozorda etik do'stlik qiladilar, baraka topsizlar, qarsiga ilamanglar. Umrlar uzoq bo'lsin. Ha, rahmat. Haqiqiy mehnat bilan. Demak, biz qo'ng'iroq qilishimiz kerak, uning uchun bizga raqam tanlab berasiz. Xo'p, bo'ldi. Kumushxon telefonimizdan olib chiqsangiz. Demak, tasodifiy raqamlar generatorini hozir taqdim etishadi va tugmachani bosib berasiz mashina. Kimnidir xursand qilamiz, xudo xolasa. Inshaalloh, xudo xolasa. Ana, qo'ng'iroq qilamizchi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizni Zo'r TV telekanaldan boriga baraka ko'rsatuvdan bezovta qilyapmiz. Ismim Muzaffarbek. Mening ismim Sardor. Boriga barakami? Boriga barakada. Qayerda istiqomat qilasiz? Qarshida. Qarshida.
Siz Akfalat ya ki Luchem savdo belgisini mahsulotdan olganmidingiz? Olgandim. Ha, qaysi birdan? Luchemmi yoki Akfalatmi? Luchem ham, Akfalatdan ham. Ha, demak promo kod tik borgansiz, raqami chiqdi. Ko'rsatuvga kelasizsa, xudo xolasa taklif etamiz. Xudo xolasa, xudo xolasa. Bo'ldi, kutamiz. Rahmat kattakon. Rahmat. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Ha, bu safarga. Hop. Zo'rmisiz? Rahmat. Ha, nasib bo'lsa qolamiz ham. Bo'ldi, billa kelasizlar, xudo xolasa. Rahmat, salomat bo'ling. Ana. Omad yor bo'lsin. Boshlanishiga ixtiyoriy 3 dona tugmachani bosing. Kumushxon keling. Mana shu 3 ta sovg'ani birinchi bo'lib chiqarib yuboryaptilar. Mikroto'lqinli pech chiqib ketdi o'yindan. Havo sovutgich chiqib ketdi. Ov. Gaz plitasi chiqib ketdi. Rahmat, kattakon. Davom etamiz. Ana endi ixtiyoriy 2 ta tugmachani bosing. Kumushxon keling, mana shu 2 ta sovg'ani ham o'yindan chiqarib yuboryaptilar. Mini pech chiqib ketdi o'yindan. Salfetka chiqib ketdi. Hey! Juda yaxshi. O'sha ko'rt lampochkani ham chiqarib yuboring. Hozir 5 ta sovg'amiz chiqib ketdi o'yindan. Bo'ladigan ish qilinglar. Ixtiyoriy 4 ta tugmachani bosing. Ali, mix qoqqanday qoqib tashlang. 4 ta desa? Ha, 4 dona. 3 4. Ana. Kumushxon, keling. Mashyo tomonda bir chetdan yig'ishtirishni boshladik. 5 ta bo'lib ketibdi. Oho. 5 ta bo'lib ketibdi. Ha, bari bittasini bosardi qachondirdi. Mana, ixtiyoriy bittasini qaytarib qo'yishingiz mumkin. Xohlaganingiz. Yoki 5 tasi qovursinmi? O'zingiz bilasiz. Qovursin, tavakkal. Qovursin, tavakkaldilar. Muzlatga chiqib ketdi. Ali mix qoqishga berilib ketdik-da, birat ola tekst topib qo'yasan deb. 100 million so'm chiqib ketdi. Oo. Mashinamiz turibdi hozircha. Lampochka chiqib ketdi. Aqua Lighting stabilizatori chiqib ketdi. Sizga umuman kerak emas bu narsa. Notebook chiqib ketdi. Rahmat. Sir, mashina turibdi o'yinimizda. Keling ustoz. 4 million so'mlik, 2 million so'mlik vaucherlarimiz bor Media Park'ga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Poyezdda keldingizmi? Mashinada, avtobusda. Qancha yurdingiz? 10 soat, 14 soatda keldik. Ha, avtobus poyezddan tez yuradimi? Ha, bilmasam endi. Yo'q, men bir marta Qoraqalpoqqa borganda 2 sutka deb olib qo'ydi. Nimada borgandingiz? Poyezdda borgansiz, 15 soatda. Lekin hozir sizni eshitib, kasbingizni jam maza qildim. Ha, shukr Xudoga. Mehrim oshib qoldi sizga. Rahmat. Bu haligi inson uchun, erkak uchun eng kerakli kasbda bo'lgan ekansiz-da, qoyil qoldim. Rahmat. Baraka toping. Lekin o'yinni o'ynayapsiz. Xudo xolasa. Men uzoqdan kuzatib turibman. Lekin men sizgacha men yo'q qoldingiz-da menga. Bering zo'r sovg'a. Tuzurroq sovg'a bering. Hali nima gap, nima so'z bilmayman bu yerda. Hech kim bilmaydi. Eshitib turing. Bitta muzlatgich beraman. Havo sovutgich beraman. Changitgich beraman. 3 ta. Zo'r narsa. Xohlang, oling. Xohlang, o'yinni davom ettiring. Men yomon narsa bermadim. Tavakkal bitta yana. Tavakkal? O'yin, ha. Endi tavakkalni boshi keldingiz-da, men tavakkal emasman-da. Tavakkal bitta o'ynab ko'rasiz-a? Ha. Lekin, o'ylab ko'ring. Bitta o'ynab ko'rsinlarmi? Xudo xohlasa. O'ylab ko'ring bitta. Bo'ldi.
davom etamiz. Xo'sh, ixtiyoriy ikkita tugmachani bosing. Kumushxon kerak, mana shu ikkita sovg'a ham o'yindan chiqib ketyapti. Elektr go'sht maydalagich. Rahmat. Televizor chiqib ketdi. Rahmat, kattakon. Yana ikkita tugmachani bosing ixtiyoriy. Kumushxon keling. Nechi yildan beri ustachilik qilasiz? 2004 dan beri. 2004 dan beri. Shogird tushib o'rganganmisiz yo? Otakas. Otakas, Umrizo bo'lsinglar. Crafers to'plami chiqib ketdi, shirinliklar. Kriush mashinasi chiqib ketdi. Juda ham yaxshi. Imkoniyatingiz zo'r, zo'r. Gap bo'lishi mumkin emas. Dalolni chaqiraymi yo davom etamizmi? Ixtiyoringiz. İxtiyor yok. İxtiyor sizinki çünkü siz oyunda iştirakçısınız. Kan çakırınca bu soru. Dışarı Mirza Murat gelin. Tohta Murat Ege. Gelin. Şu yiğitke, üstte yiğitke bir soğalan zordan beriyle. Mama yok. Ne bu Karakalpahtaki mekmalarımız keyfiyeti yok. Kan da ister. Yoldan çerçediler mi? Tez tez halkla işleyin bu mesela. Bu. Aki yaşımız. Sorular yaşı mı? Rahmat. Biruni'den misiniz? Ha, Biruni'den. Janob Rasulli mahallasidan mı? Ha, o'shanga yaqinroq o'zi. Qanday, nima gap? Janob Rasul yaxshi yuribdimi? Shukr, rahmat, yuribdi. Ko'rib turasizmi? Har bir zamon. Bozor kiradimi u ham? Endi kiradi. Tufli publisini yamaydimi yo yangi olaveradimi hozir? Bir paytlar ishlatib ketgan. Bir paytlar yamatib ketganmi? Endi hali beri yaltiratib deganday. Ha, shunday kirib tursan yaxshi bo'ldi. Juda bir yaxshi odam. Samimiy inson. Juda bir yaxshi inson. Endi siz ham ancha bo'lganda tuflini kirib yaltiratmaganing, uyda kubkala chiqib ketdi-yu. To'g'rimi? Zo'rlar. Lekin şu mana şu tuflini yaltıratıcı hem gaçtı vardı. Bu juda ham yosh kattalar biladi oldin. Hozir endi bilmayman mana juda kamda hozir oldinga qaraganda kam u. Oldin masalan amakimizniki desek biz sal yonini tikardik-da undan keyin jiyan kiyardi. Kim Toshkentga borsa xullas yangi tufli kiyinlardi. Xullas bunday qilamiz. Endi mayli uzoqdan kelgansiz. Bir xaladinlik muzlatkich, keng bir kitobga gaplashaylik. Bir muzlatkich, tushundingizmi? Tushundim, tushundim. Havo sovutkich, televizor, telefon, pelisos, gurunch ko'pi ham beruniyda. Bor, bor. A bitta gurunch pishiradigan vaqt nima edi? Multivarka. Multivarka. Multipishirgich. Hammasiga dedik, mana qarang. Yo, katta-katta narsa bering. Ha, iloji bo'lsa. Nima deb ketasiz, gap yo'q. Qoraqalpoqqa nima deb? Endi. Endi poyezga sig'maydi bu xaladinlik. Avtobus bormi? To'g'ri, avtobus tayga yetib ketadi-yu. Ha. Avtobus taygani oldin qo'yardi avtobusga, bilasizmi? Kela viloyatdan keladigan oldin bir juda biladi mana kelayotgan. Bir xaladinlik, bir kir mashina qilaylik, bo'ladigan ish qilaylik. Bir xaladinlik, bir kir mashina, bir kalsoner. Ha. Bitta televizor. Mayli, faqat zo'r tuvini ko'ramansiz bu yerda. Ha, ashaydi muxnisman, to'g'risi. Zo'r tuvini? Boshqa kanal ko'rsangiz kuyib qolsin. Endi u dravni emas-da. To'g'risi-da, aka. Bola degan ish qilayapman, mayli, u sizning ixtiyoringizga. Endi vijdonan qayta bir 6 oy ko'ring zo'r tuvini. Mayli. Demak, xaladinlik, kir mashina, konditsioner, televizor. Rozimisiz? Kelin qani, kelinsizmi? Ha. Yangi ro'zg'ormi? Xaladik, konditsioner bormi-da? Ya bunoqasi. A, nima olmayapsiz? Beruniy juda issiq bo'ladi hozir, to'g'ri aytdimmi? Qoraqalpoq juda issiq bo'ladi. Bo'ladigan ish qilaylik mana yangi ro'zg'orga. Ro'zg'or ham juda yangi emas-ku o'zimizdan. Xaladinlik, kir mashina kerakmi? Keling. Konditsioner, televizor. Yep, mash telefonni shu o'g'lingizga berdim, faqat onlayn dars qilsa. Xo'p. Onlayn dars qiladi hozir, to'g'rimi? Ha, xola, nima kayfiyatingiz yo'q? Charchadingizmi? Siz ham Qoraqalpoqdan keldingizmi? Almaqdan. Almaqdan. Ha, qarindoshlar yig'itdi-da, Toshkentga kelinglar degina bordim. Men qarayman, o'g'ilchasiga mana bu. Xolasangiz noutbuk beraymi yo o'rniga? Onlayn dars qilaman desa. Telefon yaxshi. Telefon yaxshi. Rozimisizlar? Bir boshdan aytaveringchi. Bir boshdan aytaman. Gap yo'q. Kechonim. Men qara, men to'g'risi birdaniga muncha narsa bermasdim. Qoraqalpoqdan kelgani uchun, samimiy inson bo'lgani uchun aytayapman.
Xaladinlik üçün tərə kirivergen maşın kelinge, kondisioner, televizor, telefon. Bitti kelinge bitti pilis olsan berek mi? Komplek bolsun ha? Ha, berek. Bitti pilisiz. Boldu mu? Bittan tomasın bana gər. Xop desəniz. Nəmə ucoy? Dazmal qoşub verin. Bitti qalaqa rəng bolsun. Farqı yox. Yox, farqı yox degan rəng yox bizdə. Oq var, qızıl var, qara, yaşıl. Oq bolar. Kelin, oq mu? Ha. Oq dazmal mı? Ha. Ya kelindən ham soray. Bolar mı? Oq mu? Xotin bilan gaplashmagan ekan, chi bo'lchi ekanmi? Yo, urushmaganmi sen bilan? Yo'q. Sizga qarab tez qarag'iz, sizdan bunday qilib gaplashyapsiz? Bizning uyda shunday voqealar bo'lib turib, tez-tez janjallashtiramiz. Tez-tez har 1-2 kunda. Nima deysiz? Rozimisiz? Dazmol bitta dazmol. Dazmol sizga aylansa mana. Kelishdingmi? Rahmat aka. Salom. Sog' bo'ling. Xo'sh, Ibrohim, nimalarga rozi bo'ldingiz? Esingizda qoldimi? Mitcha esimda yo'q, lekin. Qaytaraman. Masatda. Muzlatgich. Muzlatgich. Kir yuvish mashinasi. Havo sovutgich. Televizor. Telefon. Dazmol. Chang yutgich va dazmol. Ha, 7ta. 7ta. Ha? Rahmat. Zo'r sovg'alar. Rahmat. Ana endi oxiriga yetkazib qo'yamiz. Nima yutgan bo'lardingiz? Xudo xolasi. Agar oxirigacha borganingizda. Lekin qarang, o'sha oxirida bosaman degan tugmachani oxirida bosasiz. Xo'pmi? Niyat qilib qo'ygansiz, o'sha oxirida bosasiz. Ha, o'sha oxirida bosasiz. Xo'sh, demak, unda ixtiyoriy 6ta tugmachani bosing. O'yin to'xtadi, qarang, nima bo'lar ekan. 6ta ixtiyoriy tugmacha. 6ta sovg'a chiqib ketardi. Kelin Kumushxon mana shu 6ta sovg'ani chiqarib yuborardilar o'yinimiz davomida. Telefon chiqib ketar ekan. Chang yutgich chiqib ketar ekan. Non pishirgich chiqib ketar ekan, ustozining sevimli sovg'alari. Dazmol chiqib ketar ekan. 2 million so'mlik media parka voucher ham chiqib ketar ekan. Blender ham chiqib ketar ekan. Oho! Demak, Gugurt musiqa markazi media parkka 4 million so'mlik voucher hamda Nexia 3 avtomobilimiz qolar ekan. Hozir 2ta tugmachani bossing, 2ta sovg'a ham chiqib ketsin. Kumushxon keling, mana shu 2ta sovg'ani ham chiqarib yuborardilar. Nexia 3 avtomobil ham chiqib ketar ekan. Ana! Voy. Voy voy voy. Musiqa markazi ham chiqib ketar ekan. Demak, agar oxirigacha kelgansiz 2ta sovg'a qolardi. Gugurt bilan Media Parkka 4 million so'mlik voucher. Hozir o'sha oxirida bosaman degan tugmachani bosasiz-da, shu sovg'a sizniki bo'lardi. Boy 7ta sovg'ani olmaganingizda. Marhamat. Mana shu uyda. Mana shuni bosmoqchimiz oxiri. Hop. Ha, mazza qilishatda uydinglar. Kumushxon keling. Aziz yurtdoshlar, o'yinimiz ishtirokchisi Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanidan tashrif buyurgan zo'r inson Ibrohimjon. O'yinimizda ishtirok etdilar, 7ta sovg'ani olib o'yinni to'xtatdilar. Agar to'xtatmasdan oxirigacha kelganlarda bugun Beruniyga mana shu sovg'a bilan ketardilar. 4 million so'mlik voucher. Media Parkka 4 million so'mlik voucher, bu yerda esa Gugurt qolar ekan. Rahmat. Qanday yaxshi, qanday zo'r sovg'a. Buyursin. Rahmat. Yaxshilikka xizmat qilsin sovg'alaringiz. Sog' bo'ling. Sovg'amiz bor homiyimizdan, marhamat, Kumushxon olib chiqib bersangiz. Azizlar, Zo'r TV telekanalida boriga baraka televizion o'yini edi bu. O'yinimiz bosh homiysi Crafter savdo belgisi, homiylarimiz Akflight hamda Luchem savdo belgilari. Muborak Ramazon oyida
YouTube olgan sovg'alaringiz ishtirokchilarimizga buyursin. Yaxshilikka xizmat qilsin deyman. Siz ham o'yinimizda ishtirok etishingiz mumkin. Agar buni xohlasangiz va albatta Crafer savdo belgisi, Luchem hamda Aqualay savdo belgilari mahsulotlaridan xarid qilib, promo kodlarni yuborsangiz, raqamingiz chiqsa taklif etamiz va albatta ishtirok etasiz. Nasib etsa, bir haftadan so'ng Zo'r TV kanalida boriga baraka televizor o'yinida ko'rishamizga umiddaman. Butun ijodiy jamoamizga kattakon rahmat, hamkorlarimizga, Artbay Safiya moderatoriga, Haybulloga, ajoyib stilist ukamizga va barcha insonlarga kattakon rahmat. Tashrifingiz uchun, qimmatli vaqtingizni ayamasdan kelganingiz uchun, qadringiz, qimmatingiz uchun kattakon rahmat. Bir haftadan so'ng ko'rishamiz. Ungacha esa albatta o'zingizni ehtiyot qiling va hamisha sog' bo'ling. Crafers, barakali aksiyada barakali sovg'alar. Aqualighting mahsulotini xarid qiling va boriga baraka ko'rsatuvning ishtirokchisi bo'lish imkoniyatiga ega bo'ling.